Telegram kanalimizning ссылка si videoni описание sida bo'ladi. Yo bo'lmasam YouTube kanalimizning шапка sida bo'ladi. Bemalol o'tib, YouTube kanaldan deydigan bo'lsanglar, YouTube kanaldan keldik deydigan bo'lsanglar, chiroyli скидка lar qilib beradi. Qani unda gap cho'zib o'tirmasdan videorolikni boshlaymiz. Aytgan kanaliga obuna bo'lib, shu videoga layk bosib qo'yish esdan chiqmasin. Qani unda birinchi akkauntimizni 10 dollarlik akkauntimizga обзор ga o'tdik. Ko'rib turibsizlar, мифик kiyimlar дохуя, ikkinchi sezon kiyimlari ham bor mana. Old kiyimlar bor, ja old bo'lmasa ham нормальный bunaqa mumiyalar ham bor, yarim mumiya deysizlar, shunaqalar kaskalar ham, нормальный kaskalar bor. Bu akkauntda ko'p RP olingan, ham ko'p мифический kiyimlar bor. Ko'rib turibsizlar, нормальный bosh kiyimlar bor. Bemalol olib o'ynasanglar, maza qilib o'ynaysizlar. Va очки lar default, ja zo'r ham emas, maskalar ham shu default. O'tkazib yuborishga ajraydi, ko'ryapsizlar. Bu tepa kiyimlardan нормальный TDM setlar ham bor orasida. Shunaqa oq kiyimlar bor, oppoq, shunaqa Messining qanaqadir kiyimlar bor. Bu sumkalarga o'tadigan bo'lsak, sumkalar ham ja zo'r emas, RPlar sumkasi bo'lishi kerak. Ну, pastki anaqa setlarga o'tadigan bo'lsak, ja zo'r emas pastki setlar ham, botinkalar ham ja zo'r emas. Mashinalarni ko'rib o'tamiz. Hozir 24 kilchat 4. Ну, mashinalarga o'tsa, UAZ, shu old UAZ, keyin bu sedanga bor. Old skin, buni bilgan biladi. Baggiga ham to'rtta skin bor. Ну, kayf qilib o'ynasanglar bo'ladi. Ko'rib turibsizlar, emotsiyalar, kayf emotsiyalar bor. Bemalol olgan odam, ishoninglar, kayf qilib o'ynaydi. Mana old emotsiyalar bor. Sarami qanaqadir personaj bo'lishi kerak bular. Ko'rib turibsizlar, old emotsiyalar ham bor. Olgan odam, ishoninglar, mazza qilib o'ynaydi. Bularni hammasini Telegram kanalidan olasizlar. Telegram kanal ссылка si videoni описание sida yo bo'lmasa profilda bo'ladi. Ну, endi RPlar ko'rib o'tadigan bo'lsak, necha sezon RP olingan? 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, почти 15, 16 sezon RP olingan. Ну, bu akkaunt ham zo'r. Endi 20 dollarlik akkauntga o'tamiz. Bu 20 dollarlik akkaunt ko'rishlaringiz mumkin. Anaqa пиздец пиздец emotsiyalar bor, lennilargacha bor, jigarlar. Bu emotsiyalarni bilgan biladi, bu akkauntni ham bilgan biladi. Ko'rib turibsizlar, mana old kiyimlar bor, kaskalar ham, нормальный kaskalar bor. Bu kiyimlarni ochib o'tirmadim, просто обзор olyapman. Hammasini Telegram kanalidan olasizlar. Ну, mana u kaskani bilgan biladi, ammo lekin jigarlar bilmagan, bilmadim lekin. Ну, bosh kiyimlar ham default, ja unaqa zo'r ham emas, очки lar ham, shu maskalar ham ja unaqa zo'r ham emas. Unaqa TDM maska bor ekan, shu нормальный. Keyin bunaqa ustki kiyimlardan ham ja zo'rlari yo'q. Ну, sumkalardan shu manaqa oq farishta degan qanaqadir sumka bor, нормальный, olib o'ynasalaringiz bo'ladi. Ну, puliga arziydi, 20 dollarga bunaqa akkaunt topish qiyin. Тем более ichida liniya bor. Ну, UAZ bor, sedan bor, skinlar bor ko'p mashinalarga. Ну, olgandan keyin kayf qilib o'ynasanglar bo'ladi. Anaqa жесткий jestlar bor. Ну, ikkinchi sezonniki ham Fugi Fugi degan jest ham bor. Ну, jigarlar, olishinglarni maslahat beraman, kayf qilib o'ynaysizlar. Shu aytganimdek Telegram kanalida bo'ladi hammasi. Jigarlar, layk bosib qo'yinglar, jigarlar, bunaqa video kamdan kam chiqadi mana. To'rtta kilchatimiz bor ekan, Ledni 2 ga. Ну, olganinglardan keyin ko'tarib olsanglar bo'ladi. Va nihoyat sizlar kutgan o'sha 30 dollarlik akkauntga обзор ga ketdik. Mana jigarlar, 30 dollarlik akkaunt ko'rishinglar mumkin. Просто qisqa qilib aytaman, kayf akkaunt. Ну, bo'ldi, boshqa men sizlarga taklif bera olmayman. Ну, akkaunt обзор ni birin-ketin ko'ramiz. Hozir ham ichidagi narsalarni va 416 ham ko'rib turibsizlar va вообще zo'r kilchat. Ну, mana kiyimni bilgan biladi. Senator ko'pincha shu kiyimni kiyib o'ynab oladi. Strimlarida ham ko'rsanglar kerak. Ну, boshqa kiyimlar ko'rib turibsizlar, нормальный old kiyimlar ham bor. Ko'p personajlar ham bor, just kiyimlar ham, ну, нормальный ko'p ekan. Ну, kaskalar ham нормальный, ja unaqa tepa deb bo'lmaydi. Shu bosh kiyimlar ham zo'r ekan, ja o'ta zo'r emas, u нормальный. Ну, очки lar ko'rib turibsizlar, ja unaqa emas, default maskalardan ikkinchi sezon maskasi bor. Ну, нормальный, puliga arziydi, jigarlar. Ko'rib turibsizlar, bunaqa TDM setni bosh unaqa ust kiyimi ham bor. Keyin mana TDM setlar, чёткий TDM setlar bor. Bemalol Telegram kanalidan shu bu akkauntlar bo'lmasa ham boshqa akkauntlar ham bor. Arzonga olib bemalol o'ynashlaringiz mumkin. Bu past kiyimlardan ham ja unaqa zo'r emas, lekin мифический kiyimlarida qo'y kiyib kayf qilib o'ynasanglar bo'ladi, jigarlar. Ну, оружие ga skin ko'ryapsizlar, tiqilib yotibdi, qayerga sig'dirishni bilmayapmiz to'g'risi. Mana ko'rib turibsizlar, skinlari har bitta оружие ga bor kerak bo'lsa. Shu video olayotganda ham tashlayveradi, tashlayveradi, tashlayveradi biron. Так, bu yerada отмена qilamiz buni. Endi navbat jestga, jigarlar. Jestlarni ko'rib turibsizlar, пиздец, пиздец jestlar bor. Mazza qilib o'ynasalaringiz bo'ladi. Ikkinchi sezonniki ham bor. Parashyutlar ham jag'ini qiziq emas. Samolyotga aniqlar skinlar ko'rib turibsizlar. Erklarga bombalar bor, хаешка lar bor, dinolar bor, har xil narsalar bor. Skinlari to'g'rirog'i. Bu akkaunt чётко olib o'ynasangiz bo'ladi. Har xil kuponlari bor ekan. Yuzlar olinmagan, to'rtinchi sezon 100 oldin olingan ekan. Ну, akkaunt qisqa qilib aytganda чётко, jigarlar. Ko'rib turibsizlar, bugungi обзор videomiz ham o'z nihoyasiga yetdi. Shuncha mehnat.